O'zim ham bilardim shu xonadonga qarashli ekanini. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldinglarmi, bolalarim? Xo'p, yaxshi ish qilding-da. Shu yetimlarni boshini silab, Bekzod. Doda, unda biz ham keta qolaylik, a, onasi. Qani, kiringlar yangi uylarga. Kelinglar. Voy, jon bolalarim, kelinglar, yangi uylar morroq bo'lsin. Bekzod ukam. Doda, bizga ruxsat. Qani, ketdik. Amaki. Amaki, sizni ismingiz Bekzodmi? Sizni tushimda ko'ruvdim. Siz bizaga uy sovg'a qilgan edingiz, endi esladim. Rahmat, opajon.